Super chegirma narxda. Narxi вообще шоколад narxda chiqqan, afzalliklari bo'lsa undan ham zo'r. Hozir qisqacha birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Ko'rinishi mana shunaqa мокрый asfalt rangda bo'ladi. Motorlari invertor, ya'ni elektr energiya samaradorligi past tokda ham ishlaydi. 6 kiloli A3 Plus klassga kiradi. 15 xilga yaqin funksiyalari bor, yana qo'shimcha mana shunaqa knopkalari bor, hattoki o'zini programmasini saqlab qolish funksiyasi ham bor. Yana bitta zo'r funksiyasi стирка с паром. Bu uncha muncha kir mashinada chiqmaydi. Aynan shu kir mashinada bor. Bu funksiya bolalarning kiyimiga juda yaxshi, kiyimlarni yumshatib beradi va ancha bakteriyalarni kamaytirib beradi. Yana bitta zo'r funksiyalardan bittasi, ichiga qancha kir solsanglar, avtomatik ravishda o'zi necha kiloligini aniqlab, elektr energiyani ham, suvni ham tejash funksiyasi bor. Bemalol modelini ham ko'rishinglar mumkin, soni yetarlicha. Eng qiziq tarafi, butun O'zbekiston bo'ylab servis markazlari bor va garantiyasi bor. Eng asosiysi narxi. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, bizani obunachilar uchun buni narxini 199 dollar qilib beramiz. Pastda описание da raqamlarimiz yozilgan. Bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma berishinglar mumkin. Rahmat hammaga.